Va maza qilib uxladim a. Belim jicha og'rigan bo'lsa ham yaxshi. Xo'sh, Jo'xan oldiga borish kerak. Ko'rgan bo'lsanglar, уже qaranglar. Yangi uy oldim, mana sindirib bilmay buni ham to'g'irlash kerak. Bu uyda o'zim qilaman, o'zim qo'llarim bilan va o'tgangi videoda ko'rganinglardek most bu ikkinchi etaj ko'rib ukamga berib yubordim bu uyni. Xo'sh, hozir Jo'xani chaqiramiz. Jo'xaga berib yubordim degani Jo'xa uyini iflos qilib yuboribdi. Ah, Jo'xa bilmaydi baribir qanday Minecraft o'ynashni. Bo'pti, ketdik, Jo'xani urib o'g'itamiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Jo'xa tur! Qalaysan, Jo'xa, yaxshimisan? Buni shartta yeymizmi? Shartta qilmaymiz, bo'q qilmaymiz. Bo'pti. Jo'xa, yur, endi nima qilamiz? Ishga. Nima ish? Menda boshqa. Qoch, qoch. I, uzr, Jo'xani o'ldirib qo'ydim. Jo'xa tirildi уже divanda oldida. Уже qaranglar, fermam yaxshi ishlayapti. Albatta, manoni bitta beribdi, ko'paytiramiz. Нормально. 5. Mana ham kattaytirish kerak. 5. Xo'p, Jo'xa. Menda o'zi boshqa. Yo'q, o'zi boraning. Hozir menda o'zi boshqa. Kiraman desam qochishyapti. Hozir menda Bo'ldi, boshqa. Xo'sh, keyin biz qishloq ham qurishimiz kerak. Ha, to'rttasan. Bu уже нормальный bo'ldi, qaranglar. Bu uyim ham zerikkanman bu uydan. Endi. Xo'sh, hozir o'zimni yangi uyimga o'taman. Qishloq tushingizda qurasiz, men qurmayman qishloq. Uyimdan sur. Qishloq quramizmi? Yo'q, uyimdan sur deyapman. Qishloq quraman. Yo'q, uyimdan sur. Qishloq qurma, o'zim quraman. Birinchi qishloqni men quraman. Albatta, biz kattaytirib, kattaytirib shunday ketaveramiz. 5. Biz hozir nima qilishimiz kerak? Ko'tingni qisib tur, Jo'xa, yoqmayapsan. Aytamiz, qishloq qurolmaydi. Boqib tur, buni ham baylab olganman. Skelet topolmayapman buni o'rgatgani. Qoch, съебался, нахуй kelib bu ham. 5. Temyapti qishloqda. Qoch. Qochdim. Bo'pti. Men chaqirasan hech bo'lsa. Chaqiraman. Uzr, ozgina не то gaplar chiqib ketib qoldi. Kimga desa bo'larkan? Hozir nimadir ham chiquvdi nimaga? Bayni bolasi. Xo'sh, biz, короче, nima qilmoqchiman? Men mana uy olib kelamiz, olib kelamiz. Qaranglar, do'stlar. Hop, buni olishimiz kerak. 5. Checham Как раз tushyapti. Пора. 5, checham tushyapti. Uxlaymiz ekanda boshqa nima qilardik? 5. Hozir men uxlayapti. Men uxlaganimda sen Nimaga tugayasan. ham kichkina uy qilsak bo'larkan, так. 5. Chetirlarga pol okey. 5. Ha. Men chaqirishim. Men uxlayapti. Sen tugayasan. Uxlang, Jo'xa, уже yoqmayapsiz, to'g'risi. Men uxlayotgan bo'lamadi. Siz E, jim, Jo'xa, bo'ldi, ko'tingizni qisib o'tiring. Xo'pmi? Xo'pmi? Xo'p. Uxla. Bilay. Balkonda uxlash. Yo'qotib qo'ydim. Olib kelaylik. Qanday xavf? O'lib qoldimi? Nima bo'ldi? Ha, пидар. Nima o'ldirding, ha? O'ldirish kerakmidi, billa. Yangi topuvdim hammadi. Non qilib olamiz buni ishiga. Uxlaylik. Tezda ertalab tushdi lekin. Uni men uyg'otasan. Qani, Jo'xani oldiga boraylikchi desam, yo'q, Jo'xa turmaydi, o'zi biladi. Men Jo'xani uyg'otmayman. Yaxshi, qaranglar, endi biz nima qilishimiz kerak? Hozir ko'rsataman. Birinchi o'rinda mana yerga narsalarni qo'yib qo'yamiz. Narsalar ham ko'payib ketdi. Buni yondirib yuboramiz. Bu ovqatlar manga uchadi. Nima deb? Yomon. Necha uydam sen nimada uyg'otyapsan meni? Uyg'otganim kelmadi. Po'stam kisha qo'yamizmi? Yo'q. Qadib qayerda qo'yamiz? Bilmadim. Mat qo'yi, shuni iyjeka bo'ldi. Yo'q. Zerikib ketdi, cho'ta odam. O'zi qaranglar qancha narsalar bor. Hozir biz birinchi o'rinda uy qilyapmiz. Uy uchun ko'p narsa ketadi deb o'ylayman. U yerda ketib bordi. Xo'sh, mayli ketdik. Iting boshqa men oldimda Itim qanday ketib qoldi? Qaranglar, mana arqonni qaranglar. O'zing olib keldingmi, Jo'xa? Men Uzilib ketdi mana arqon. Aha, o'zi bu yerda. O'zi keldimi? Ha, men oldimda tegdi. Yemoqchi bo'lib. Jinnimi? Bo'pti, mana. Albatta, Jo'xaga ham jichi поддержка berib, uyini kuchaytirib qo'yamiz. Unda cho'ta Jo'xani oldida g'alati bo'lib qolaman. Jo'xani uyi g'alati bo'lib, meni uyim g'alati bo'lmasa. Bo'pti, mayli, sal zo'rroq qilib qo'yaylik Jo'xani ham uyini. U ham Jo'xa biz oshnamiz, to'g'rimi Jo'xa? To'y. Ketdi. Mana joyini ham, mana jini qanday chiqib qoldi. Misol bundayroq qilib qo'ysak. Bo'ldi, Jo'xa, ko'p daraxt o'stirib yubordingiz o'zi siz ham. Ha, aytdi yo'q. Men bunaqa спокойный joy ko'pmas kerak bo'lsa bo'lardi. Tamam, daraxt o'stirib qo'yay. Endi biz короче qayerga uy qilamiz ketdik. Yetillarga uy qilamiz albatta. To'yatasan. Men ham tegizasanmi kishokingda? Xo'sh. Kishokingda men ham tegizasanmi? Ha, kirgizaman, kirgizmasam g'alati-yu. Men o'shgan emasmi? Xo'sh, biz Qayerda qo'yman? birinchi o'rinda 3 ta blok bo'lsa, mana bunday qilsak, ekonom ham qilamiz. Buni ham bunday qilib, keyin yana 3 ta blok o'tkazib, mana bunday qilamiz. Nima? Yaxshi, albatta. Qayerda? Qayerda nima qilamiz? Ha, Jo'xa. Qayerda? Siz uni o'rnida menga yordam berib qisib tursangiz, ash menga katta yordam bo'lardi, Jo'xa. Butun. Yoqmayapsiz, to'g'risi, oxirgi payt sizga yaxshilik qilaman deyapman, siz o'zingiz наоборот boshlayapsiz. Mayda ayoqqa qo'yishdi. Nima olyapsiz mana taxtalarni? Qo'ying joyiga, bu jitellarga uy. Butun. Siz nima? Sizni haydab yuboraman boru derevnadan. Uyimiz oldida qo'ymaysanmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Boring, yo'qolib qoling tezda. Men ham tijichamsanmi? Bu jitellarni uyi qanday kirgizaman? Men emas, jitellarni uyi deyapman. Gap tushunmayapsizmi? Ha, men ham uy qo'ymayman. Boring, o'yiningizni o'ynab keling, Jo'xa, ili boshqa o'zingiz videolar olib keling. Hukumat endi. Kum olib keling, bo'pti, boring. Ulardami? Mana makining. Maki. Hozir teyapman. Taxta ham tugab qoldi, do'stlar. Zombie, zombie. Ko'tingizni qising, Jo'xa. Zombie bo'lyapti. Hozir вообще siz bilan o'ynamayman, asabni buzyapsiz. Zombie. Sen o'zingda tetamisan? Xo'sh. O'zing ham zombie dedi. Yaxshi, albatta. Endi bu yerga eshiklar. Bo'pti. Eshiklar qo'yib qo'ysa normalniy turadi. Kech payt ham tushyapti, уже bitta uyda ham qilib bo'lay endi deyapmiz. Yaxshi. A так normalniy qildi уже. Qo'rqyapman Bu zombie. uyda. Bo'pti, yashtamoqdi. Kechqurun tushdimi, chichiyapti-yu. Kichvondi-ku tushdim. Tushdim jo'q. Xo'sh, уже normalniy. Uyimizni qaranglar, birinchi uy qanaqa zo'r chiqdi. Ama Mashalloh. hukumat deymi? Yo'q, kerak emas sizdan yordam. O'zim qilaman. Siz chichib qo'yapsiz, chichib. Bu 2 yil qancha ketdi? Ya ana yana yap-yangi. Mana madi bunday qilsam, madi а так zo'r деревня chiqadi do'stlar. Xo'sh, man уже ertalab ham tushyapti ekan. Bo'pti, mayli. Biz uxlaylik. Ertaga sizlar bilan gaplashamiz. Lekin нормальный ko'p ishlarni qilib qo'ydik. Jo'xa, bo'pti, yaxshi dam oling. Bo'pti. Bo'pti do'stlar, sizlar bilan ertaga gaplashamiz. Yaxshi dam olinglar.